Kameraga olmang, onangni olsanmi? Hammaga assalomu alaykum, hurmatli Sezar Naturjon Patolog Instagram, yo'q, YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan biza leninizmdamiz, hurmatli obunachilar. Bu yerda bizani bir emas, ikki emas, uch emas, to'rt emas, beshta naturjon patolog bo'lib turibdi. Gechakli bu yerda biza birinchi xonasi tortib turibmiz. Uchinchi xonasi, bu bo'lsa to'rtinchi xonasi. Ikki xonaga lyustralarni qo'yib berdik. Bir xonasini lyustra kerakmi dedi, hozir to'rtinchi xonasini tortib turibmiz. Beshinchi xonasini tortgandan keyin rezultatini tanishtirib o'taman. Hurmatli obunachilar, hozir ish choralarini tanishtirib o'taman. Qani, ketdik. O'chir, ey, otangni olsan. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugungi zakazimiz bitdi. Adnan patologlarni tashkil etdik. Hurmatli mijozimizni to'rtinchi zakazimizni bizada suyada o'tadi. Videoni alternativasiga chiqqan bo'lsa mumkin. Keyingi Uchinchi xonasi bo'lsa to'rtinchi xonasi. Ikki xonani lyustralarni qo'yib berdik. Bir xonasini lyustra kerakmi dedi, hozir to'rtinchi xonasini tortib turibmiz. Beshinchi xonasini tortgandan keyin rezultatini tanishtirib o'taman. Hurmatli obunachilar, hozir ish choralarini tanishtirib o'taman. Qani, ketdik.